umra yoki hajga borganda guruh boshi Ka'baga yaqin kelmaguncha qarab qo'ymanglar deyishadi. Ka'baga uzoqroqdan qarab bo'lmasligi xususida shariatda biror taqiq bormi? Bismillah va salatu vassalomu ala rasulillahi va ba'd. Yo'q, bunaqangi hech bir gap yo'q. Ka'baga qarama, birinchi ko'zing tushgan paytda duosi ijobat bo'ladi degan gaplar ketdida, bu tagi tovi yo'q gaplar bular. Uzoqdan ko'rasizmi, yaqindan ko'rasizmi, hech anosi yo'q uni. Va Ka'bani ko'rgan paytda duosi ijobat bo'ladi, bu gap ham yo'q. Asli yo'q bo'lgan gap. Siz qalbingiz ochilib qachon duo qilsangiz, Alloh taolo ijobat qilaveradi. Ud'uni astajib lakum degan Alloh taolo. Menga duo qilinglar, ijobat qilaman. Va ijobat qilishni vaqtlari bor, sahar paytlari aytilgan, iftor paytlari aytilgan, Arafotda aytilgan, Muzdalifada aytilgan va urush maydonida turganda duo qilish aytilgan. Yana shunga o'xshagan ko'p nimalar bor, joy, vaqt, duo qilish va sajdada, masalan namozda duo qilish. Ularga dalil bor. Lekin Ka'bani ko'rgan paytda duo qilish kerak degan joyi yo'q, unaqa dalil men bilmayman uni. Uni qaramay tur deb keyin ko'zini shunday olib borib Ka'baga qaragandan birdan duo qilish kerak deb. Bu o'sha hojiboshilardan kelib chiqqan bir gaplar bular, Allohu a'lam.